Man bu narsani gapirib chiqmoqchi emas edim, lekin gapirib chiqmasam bo'lmaydi. Man komandadan ketmoqchiman. Hammalaringga rahmat, qo'llab-quvvatladilaring, like bosib, sizlar sababli 15 mingta bo'ldim. Abdumuttal akaga ham kattakon rahmat, lekin mani komandadan ketishimning sababi tishim og'ridi, tishim. Bitta joyga ko'rsatay deb olib bormadilar. Yig'lamang, jon xursand, yig'lamang. Obrazga ham kirishini yerda qayda o'xshatib deyapti. Tishingizni oldirib beraman, tishingizni o'ldirdim mana. Tishim og'riyapti, voy dod, voy dod. Ya ular tayib uyimni o'zi 38 ta tishingizni shuni oldirib yuboraman. Oldirib yuboraman. Keling oldinga. Endi siz Marg'ilon shahridagi soy bo'yi stomatologiyaga kelib 5 ta odam tishini mutlaqo bepulga ximsiya qilib berishadi. Bundan tashqari ko'rib turgan набор larni 5 tasini mutlaqo bepulga faqat mani nomimdan kelsalar bo'ldi. Hozir videoni oxirigacha ko'ring. Lokatsiyasi yana bitta ma'lumotlarni hamma yo'lgacha beraman. Сразу bitta videoga like bosib, hozir ichkariga kirib Xurkiroy batafsil ma'lumot beraman. Qani, ketdik. Shunday aka, sizlarda qanaqa xizmatlar mavjud? Bizda sizlarni obunachilaringga chegirmalar katta ketyapti. 1 million 300 ming so'm sirkon tushimiz 650 ming so'm. 700 ming so'mlik sirkon tushimiz 350 ming so'm va 400 dollarlik breketimiz 200 dollar aksiya qilib qo'yganmiz. Va sizlarni obunachi bizga obuna bo'lsa, 5 ta набор бесплатно beramiz. Manzilga keladigan bo'lsak, Marg'ilon shahar. Soybo'yi stomatologiyasida, arxiv binosining yonida. O'sha aytganimizdek 5 ta odamning чистка si mutlaqo bepul. O'tib akamizni profiliga ham obuna bo'lib qo'yasizlar. Hammalaringni kutib qolamiz. Har doimgidek o'sha qo'lkira oxirida hammasi adashaveradi, xafa bo'lmaysizlar. Hammalaringni kutib qolamiz. Akamizni profillariga o'tib obuna bo'lib kelsalar, o'sha aytganimiz o'sha narsalar mutlaqo bepul. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Kommentariyaga Xurkiroyga ikki og'iz so'z yozib qo'yinglar. Sog' bo'linglar.